Assalomu alaykum Green Line hurmatli obunachilari. Mirzo Ulug'bek rayoni Humoyun mahallada 9 sotuvli yangi uchastkamiz sotuvdi. Uchastkamizda hali hech kim yashamagan, klassik stilda noldan qurib bitkazilgan uy egasi o'zi yashashi uchun o'zini planirovkasida har bir detalga, mini detallargacha ahamiyat berib remont qurib bitkazilgan uchastkasi ko'rishingiz mumkin. Akkuratni stil, xudo xohlasa har doim modada bo'ladigan stil, odam ko'ziga yoqadigan akkuratni ko'rishingiz mumkin. 10 ta xona, 6 ta sanuzel, basen, hamma shart sharoitlari bor, litniya, kuxnya, hovli kattagini ko'rishingiz mumkin. Bu yerda mana basen, ichida o'zining jakuzilari bilan hamma aqlli sistemalar qo'yilgan. Eshikdan kirgan joyda kattagini parkovochnaya zona. Bu yerda mana sanuzellar bor, ko'chaning sanuzeli, kamin, bu yerda mana mazza qilib o'tirgani katta joy qoldirib ketilgan. Ko'rishingiz mumkin, detallargacha üstüde işlenge, mehir berilgen uçaskagi. Bu da bana letniye kuhnye. Navesle kılınge. Üyge kırıp getirgen bitti. İşi kaldırıp getirgen. Torudegi binamıza kladovka. Mahalle cüdeyem, yaxşı mahalle. Tınç elitli mahallede joylaşgan. Katta yolda onaqa köp kırılmaydı. Basenni razmeriyem kattagini. Bitti katta aile yaşaşı uçun. Mo'ljallangan uçaskı. Uyda hamma narsa chet elli narsa, italyanskiy, ispanskiy narsalar ishlatilgan polnostyu. Polnostyu sizlarga hozir hovlimizni ko'rsatib o'tib, keyin uyning ichki qismini ko'rsataman. Bu yerda mana avtomatik eshiklar qo'yilgan, 4 ta mashinaga navesli joy qoldirilgan. Razmeri kattagini ko'rishingiz mumkin. Mana to'g'rida yana joy bor, agar mashina ko'p bo'ladigan bo'lsa, zeleniy zonaning ustiga ham mashina qo'ysa bo'ladi. To'rda mini binomizga kotelni. Kotelnida hamma chet elli narsalar qo'yilgan. Polnostyu smart sistemalar miyalar joylashtirilgan. Sizlarga ko'rsatib o'taman. Nerjavika narsalar ko'rishingiz mumkin. Smart sistemalar. Eng kerakli hamma narsa qilingan. Adni ishlari o'zimizga ham juda ham yoqdi. O'zimizga ham shu stil juda ham yoqadi ko'rishingiz mumkin. Juda ham mayda ish, mehr beradigan ish. Akkuratni bitta katta oila yashash uchun mo'ljallangan yangi sveji uchastka. Hali hech kim yashamagan. Sizlarga hozir uchastkamizning ichki qismini ko'rsatib o'taman. Asnovnoy binomizga kiradigan eshik, eshikdan kirishda mini joy qoldirib ketilgan, oyoq kiyimlar yechilishiga mo'ljallangan. Yaxshi baqvat eshiklar qo'yilgan. Uyda polnostyu avstriyskiy zamoklar qo'yilgan. Eshikdan kirganda bitta katta xol, garderobnaya. I juda ham ma'qul keladigan joy chap qo'lda mehmonlarga mo'ljallangan zal. Shunda eshikdan kirganda uyga ichki qismiga o'tmagan holatda mehmonlar shu yerda kutib olsa bo'ladi. Zallar razmeri kattagini. Romlarga ahamiyat beramiz. 700 tali romlar qo'yilgan. Juda ham sifatlilari Angelbert firmasiniki. I bu zalimizda hovlini kuzatish sistemasi juda ham yaxshi. Uyda polnostyu video naблюдение sistemalari qo'yilgan. Lyustra qo'yib, mebel olib kirsa uyga, uyga video juda ham ochiladi. Uyga ichki qismi ham polnostyu klassik stilda, modasi o'lmaydigan stilda remont qilib bitkazilgan. Eshiklarga ahamiyat berasizlar. Juda ham sifatli. Eshikdan kirganda mana hol, ikkinchi etajga chiqadigan lestnitsa. Juda ham katta plyusi uyi. Uydan mana zadniy dvorikka o'tiladi. Juda ham chiroyli. Proizvedeniye iskustva degan bo'ladi. Akkuratni stilda remont qilib qo'yilgan. Pultlari bor, fontanchiklar otib turadi. Mana iskustvni daraxtimizda temirli suv oqib, kak fontanga o'xshab turadigan mini savrujeniya. Odam shu yerda bir skameyka ile stol qo'yib, mazza qilib o'tirgan mo'ljallangan joy. Ki mana razdelni xonalarimizni общий санузел kerakli juda ham eshikdan kirganda mehmonlarga ili shu birinchi etajda yashab turgan odamlarga ma'qul keladigan sanuzel. Keyingi xonamiz uje bu семейный зал. Как столовый desegan bo'ladi. Oilaviy har doim shu yerda o'tirib ovqatlansa ham bo'ladi. Ilizi semeyni o'tiradigan joy. Mehmonlar keladigan bo'lsa ham ayollar
erkeklar adilini oturadigan bo'lsa, ikkita zali bor. Uchastkamizni katta-katta ikkita zal. Bu yerda mana hovlini kuzatishi juda ham yaxshi. Zelenoy zonalarga xudo xohlasa daraxtlar ekilsa bundan ham chiroyli bo'ladi. Uyda polnosti smart sistemalar qo'yilgan. Освещениелерге шунда бондотти светлар ўчади, шомдан кейин ёнади. Вот мана кухня. Кухнямиз ҳам жуда ҳам чиройли, натижно патология қилинган. Полностью сифатли ёнғоқдан кухонный набор. Смайк фирмасининг техникалари қўйилган. Ҳамма системалар ўзи тайёр. Кўрсангиз мумкин. Akuratni qilib qo'yilgan. Odam o'zi bizga uy sotish bilan shug'ullanamiz, shunday kelganda bilinadi, sotishga qurilgan uy bilan realni yashash uchun qurilgan uy shunday bilinib turadi. Sifat haqiqatan juda ham chiroyli chiqqan. Sifat birinchi o'rinda bo'lgan bu uchastkamizda. Bu birinchi etajli rodichelskiy spalnisi. Ichida o'zining garderobnisi va sanuzeli bilan. Sanuzel va dushvaya qilingan. Hamma xonada sensorli oynalar qo'yilgan. Hozirgi zamon talablariga, standartlariga to'g'ri keladi. Bu spalnimizning yana katta plusi shunda освещение quyosh tushishi juda ham yaxshi bo'lgan. Chiroyli orqa zadniy dvorikimizni ko'rib tursa bo'ladi, shu yerdan kuzatib. Mana o'zining garderobnisi. Garderobnimizning plusi uzi shkafchikli tayyor, shunda kirib yashashga mo'ljallangan. Keyingi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Katta oila, o'zining ikkita o'g'li bilan yashashga mo'ljallangan joy. Ikkinchi etajda ikkita razdelni uzi, o'zining detskiylari bilan spalniylar joylashgan. To'rtdagi xonamiz kabinet, sotib oladigan odam o'ziga mo'ljallab xohlagan xonasi qilib qo'ysa bo'ladi. Spalni ilaji detskiy qilsa ham razmeri kattagina xona. Bu yerdan ko'chaga chiqib ketsa bo'ladi, eshik qoldirilgan. Uchastkamizning plusi hovliga uydan 4 ta eshik bor. 4 ta tomonlama chiqib ketsa bo'ladi. Keyingi xonamiz mana. Yana bitta rodichelskiy spalni. Ichida o'zining garderob, sanuzellari bilan. Yana bu loyihamizning juda ham katta plusi hamma spalnilarda o'zining garderob va sanuzellari bor. Sensorli oynali. Polnostyu sifatli Rokka firmasiniki, Spanski firmani santexnikalari ishlatilgan. Sifatli kafel, yaxshi narsalar polnostyu abarudovani, hamma televizor, konditsioner, shunaqa narsalarga simlar qoldirib ketilgan. Shundoq kirib texnikalar bilan, mebellar bilan yashashga tayyor uchastka. Mana sizlarga hozir uchastkamizni ikkinchi etajini ko'rsatib o'taman. İkinci etajga chiqishda lesnitsaga ahamiyat berishingizni so'rayman. Lesnitsa chistli yong'oqdan qilingan. Juda ham sifatli. Akkuratni qilingan. İkinci etajga chiqqanda bitta katta hol. Как диванная зона degan bo'ladi. Divan qo'yib, to'g'rida televizor. Mazza qilib dam olgan mo'ljallangan joy. Bu yerda mana oynalar qoldirilgan. Hovlini bemalol kuzatsa bo'ladi. Juda ham yaxshi tinch mahallada joylashgan. Keyingi xonalarni ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu yerda mana razdelni qilingan chap qo'l va o'ng qo'lda отдельный спальня и отдельный детский. Ikkita o'g'il uylantirishga mo'ljallangan joy. Bu yerda endi video sistema, video наблюдениyani kontrol qiladigan как mini hol. Bu xonamiz mana родительский спальня. İçide o'zining sanuzel garderoblari bilan razdvijno eshiklar qo'yilgan. Garderobna. İçide o'zining sanuzeli bor. Dushvaya ham ko'rishingiz mumkin, sanuzel. Akkuratni qilingan. I glavnisi hamma narsa aboy, hamma materiallar chet ellik ishlatilgan, sifatlilari. Bu yerda mana bitta detskiy xona. Juda ham chiroyli. Tarketlarga marhamat berishingizni so'rayman. Sifatlilarda qilingan polnostyu. Hamma xonada sanuzellar, dushvoylar, dush sifatida bo'lganiga bitta vanna qilingan.
yaş çakalakla böyle diyen bolsa Xudo xohlasa cho'miltirgan mo'ljallangan klassik polnosiy uy klassik stilda remont qilib bitkazilgan. Bu yerda mana yana bitta radiatorchik spanimiz. Kattagina razmerlari ichida o'zini sanozel garderobi bilan. Keyingi xonamiz garderobni. Bu xonamizni oldida yana bitta detskiy xonasi bor. Mana detskiy xonamiz. Sotib oladigan odam ham xudo xohlasa mazza qilib yashaydi. Glavnisi sifatli. Mazza qilib yashashga mo'ljallangan hamma shart-sharoiti bor uchastka. Mana sizlarga finalni vidga uchastkamizni ko'chadan yana bir bora ko'rsatib o'taman. Finalni vidga mana sizlarga uchastkamizni ko'chadan yana bir bora ko'rsatib o'tmoqchiman. Bitta katta oila yashashi uchun hamma shart-sharoitlari bor uchastka. 900 uyli 10 xona, basen, letniya, kuxnya, zadniy dvor hamma shart-sharoitlari bor. Xudo xohlasa hammamizga shunaqa uchastkalarda yashash nasib qilsin. Narxlarini pastda opisaniyada qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Narxlari kelishiladi. Juda ham yaxshi tinch mahallada joylashgan. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Hammaga rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.